Salom, salom, salom. Sizlar bilan yana MG Rizer comeback. Bugun man mana shu bola bilan konkurs qilmoqchimiz. Konkursda 5000 populyarnost g'olibini aniqlaymiz. 5000 populyarnostni yutib qolmoqchimisiz? Unda konkursimizga qatnashing va omadingizni sinab ko'ring. Unda sizlar bilan MG Rizer bo'ldi. Konkursimizga qatnashishni unutmang. Sog' bo'ling, omon bo'ling va konkursimizda omad tilayman. Kommentariyada har bitta videoyimda IDingiz va omad yoki shunga qarasha tanlovlar belgilashingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan MG Rizer.